AQShning sobiq prezidenti Donald Trampga nisbatan davlat rahbari lavozimidan ketgach maxfiy hujjatlar bo'yicha tartibga rioya qilmagani uchun ayblov e'lon qilindi. Tramp o'zining ijtimoiy tarmog'ida Adliya vazirligi uni va advokatlarini yangi ayblovdan boxabar qilganini e'lon qildi. U keyingi haftaning seshanba kuni Miami federal sudiga borishi kerak. Baydenning korrupsiyalashgan administratsiyasi mening advokatlarimni menga ayblov e'lon qilinishidan ogohlantirdi. Ayblov qutilarini yetkazish bilan bog'liqqa o'xshaydi deb yozgan u o'zining ijtimoiy tarmog'ida. AQSh ommaviy axborot vositalari ayblov 7 ta bo'limdan iborat ekanini yozmoqda. Thank you.